Davom etamiz. Urganch davlat universitetida madaniyat menejmenti mutaxassisligi bo'yicha tahsil olayotgan Shahzod Sobirov yurtimizda IT sohasini rivojlantirishni maqsad qilgan. Uning nodavlat innovatsion texnologiyalar ta'lim markazi mavjud. Ushbu markaz faoliyati bilan muxbirimiz yaqindan tanishdi. Biz Urganch shahrida joylashgan Data o'quv markazidamiz. Bu yerda 160 nafardan ziyod o'g'il-qizlar IT sohasi bo'yicha o'z bilimlarini va malakalarini oshirmoqda ekanlar. Xo'sh, ular qaysi yo'nalishlarda tahsil olyaptilar va nimalarni o'rganadilar? Bu haqda sizga batafsilroq ma'lumot berishni maqsad qilganmiz. Hozirgi kunda mana eng rivojlangan sohalar IT sohasi. Biz ularni bir qanchalarida, misol uchun mana veb dasturlash, Android dasturlash, video montaj, arxitektura dizayn yo'nalishlari bo'yicha yoshlarga tahsil berib kelyapmiz. Bizda alohida xonalar yo'q. Bir paytning o'zida mana bu joyda video montaj yoki veb dasturlash ketsa, narigi tomonda arxitektura yo'nalishlari ketishi mumkin. Bu tomonda esa mana Android dasturlash yo'nalishlari ketishi mumkin. O'quv markazi rahbari 24 yoshdagi Shahzod Sobirovning aytishicha, ushbu faoliyat qonunlar va etik me'yorlar talablari doirasida tashkilotchilik madaniyatining sofligini saqlagan holda, eng muhimi, korporativ ijtimoiy mas'uliyatni his qilgan holda amalga oshirilmoqda. Ularga hozir 2 oyda o'qishyapti, veb dasturlashda HTML CSS va ayni paytda Node.js degan dasturlash tili bo'yicha ta'lim olishmoqda. Butun dunyoda hozir rivojlanib borayotgan sohalardan biri. 3 oylik o'quv kurslarimizda o'quvchilar o'zini topa olsagina, keyin yana keyingi 3 oylik kurslarimiz ham bor va bu professionallar uchun. O'zimizda o'qigan yoshlarni o'zimiz ish bilan ta'minlab, o'zimiz mahalliy bozorni ta'minlab, mahsulot bilan IT sohasidagi va chet el bozoriga ham kirib borib, eksportga chiqadigan bo'lsak, albatta undan keladigan daromad evaziga biznesni moliyaviy xavfsiz tomonga chiqarsak, albatta o'quv markaz bepul tarzda yoshlarga ta'lim berishni boshlaydi. Bu bizning 1 yillik rejamizda bor. To'g'risini aytsak, ijodiy guruhimiz bilan ko'pi bilan 2 soat mobaynida markaz faoliyatini tasvirga olish jarayonida bu yerdan o'zimizga xulosalar oldik. Muhimi hayotimizga tobora kirib kelayotgan IT yo'nalishini o'rganishimizga bo'lgan ulkan motivatsiya berdi.